Shahar markazidan 15 km uzoqlikda Nazarbek Tarnovda shunaqa zo'r joy borligi haqida eshitganmisizlar? Eshitmagan bo'lsangiz videoni oxirigacha ko'ringlar, sizlar ham kelgili kelib qolishi aniq. Bu joy o'zini yeri tagidan chiqadigan issiq shifobaxsh suv bilan tanilgan. Ota-onalarni olib kelib yotqizib davolantirsanglar bo'ladi yoki o'zingizlar yaqinlar bilan kelib kulli muolaja olsanglar ham bo'ladi. Shunaqa issiq suvli basseynda bir muolaja olish narxi bor yo'g'i 35 ming so'm. Issiq suvni foydalarini bilsanglar kerak, juda ham salomatligiga foydasi ko'p. Shunaqa sirkularli dushlarni qabul qilsanglar, badallaringizga yayrab qanaqadir yengillikni his qilar ekansizlar. Bu yoqda issiq suv bilan davolash usullari juda ham ko'p. Shifokorlar o'zingizga tekshirib, sizlarga kerakli muolajalarni qilishadi. Mana bunaqa kedirib bochkalarda, mana bunaqa massajniy vannalarga chortoqni ekstraktidan qo'shib, lavandalarni qo'shib bir dam olsanglar shunaqangi maza qilasizlar. Buni kelib ko'rgan odam biladi. Eng zo'r tarafi bu joyda narxlar juda ham hamyonbop. Insonlar uchun narxlarni zo'r narx qo'yishgan. Ota-onalarni olib kelinglar. To'liq ma'lumot olish uchun telefon nomerini qoldiraman. Mana oldingi postlarimni ko'rib chiqsanglar, teparoqda bu joy haqida juda ko'p video qilganman. Bu yoqda may oyidan boshlab issiq qumda davolanish bor. Bolalar uchun juda ham arzonga katta basseyn yo'lga qo'yib qo'yishadi. Xullas, 100 marta eshitgandan ko'ra bir marta kelib ko'rgan yaxshi deyshadi-yu. Mana shunaqa archali xonalarda kislorodda nimaligini his qilsanglar bo'ladi. Keyin yotib davolanadiganlar uchun har kuni ertalab tuyani sutini berishar ekan. Sanatoriyaga kirsanglar 14 gektarlik joy aylanib bir kunda tugata olmaysizlar. O'rmonga o'xshaydi ko'rsanglar. Havosi shunaqa toza. Toshkentdan uzoq emas-da bu joy, lekin borsanglar xuddiki Bo'stonligiga borib qolgandek tuyulasizlar. Xotir hobbiga obuna bo'lib kuzatib turinglar. Mana shunaqa zo'r joylarni, qiziqarli videolarni qo'yib borishga harakat qilaman. Men bu joyni reklama uchun qilmayapman. Sizlarga yaxshi joy bo'lgani uchun tavsiya qilaman. Ota-onalarni olib kelinglar, duolingizni olib qolinglar. Xotir hobbidan uzoqlashmanglar. Joningiz sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.